O'rmonni qarash, go'zalligini. Oma, men qo'rqib ketyapman. Qo'rqasan? Katta ko'cha bilan ketsak emasmidi? Qanaqa katta ko'cha? Mana shu yerda yaxshi. Ya qo'yag'la, qo'rqitishma. Ya Nozimjon icha g'alati emasmi? Ma ammangni uyiga bor, bu Anjan shapalag'i bo'ladi. Nozimjon. Tinchlikmi do'stim? Opongni. Alijon 4-kurs ko'rib, ziminga qo'ymasang hozir nimadir bo'ladi-da. Ye onasini yemsa zombiga aylanib qoldimi? Okey. Ya onasini yemsa. Onasini yemsa burgutni kim tishladi? Real zo'r. Barsa zo'r. Real zo'r. Barsa zo'r. Kimdir bu zombilarni yo'q qila oladimi? Sochingizda zombi kabi ko'payib borayotgan qayzg'oqlarni faqatgina CC Love rayhon shampunlari yo'q qila oladi. Qayzg'oqqa qarshi, soch to'kilishiga qarshi, undan tashqari CC Love rayhon profiliga o'tsangiz, barcha kosmetika vositalarini topishingiz mumkin.